O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Usmonxon Alimov 71 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Usmonxon Alimov Samarqand viloyati Ishtixon tumanida tavallud topgan. 2000-2006 yillarda O'zbekiston musulmonlari idorasining Samarqand viloyati vakili, bosh imom xatibi bo'lib mehnat qilgan. 2006 yildan buyon esa O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy lavozimida ishlab kelayotgandi. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik izhor etamiz.